动画不是两年没得当，重新的往上放，这部电影要看的哟。自动化不是两年没得当，重新的往上放。Birinchi dekabr sanasi an'anaviy ravishda AIDSga qarshi butun jahon kurash kuni. Bu sanada AIDS bilan og'riganlarni qo'llab-quvvatlash, xastalik alomatlari, undan saqlanish bo'yicha ogohlikni oshirish masalalariga jamoatchilik e'tiborini qaratish maqsad qilinadi. Mutaxassislar fikricha, AIDS odam immuniteti tanqisligi virusi surunkali yuqumli kasallik bo'lib, inson organizmida butun hayoti davomida saqlanib qoladi. Organizmni tashqi xavfli ta'sirlardan himoya qiluvchi tizim immun tizimini izdan chiqaradi. Uning o'ziga xosligi shundaki, virus organizmga tushgan dastlabki davrda hech qanday noxush alomatlar sezilmaydi. Immun tizimi viruslarning tajovuzini bostirib turadi. Odam virusni yuqtirib olganidan boshlab 10 yilgacha o'zi kasal ekanini sezmas ekan. Biz sog'lom turmush tarzi tarafdorimiz. Biz sog'lom turmush tarzini tanlaymiz shiori ostida Qarshi muhandislik iqtisodiyot instituti iqtisodiyot fakulteti, moliya, menejment, bank ishi yo'nalishlari 1-, 2-, 3-chi kurs talabalari, fakultet professor o'qituvchilari va tutorlari o'rtasida tadbir bo'lib o'tdi. Yig'ilish 1 dekabr butun dunyo AIDSga qarshi kurash kuni munosabati bilan tashkil etildi. Uchrashuvda giyohvandlik, ichkilikbozlik, chekish, AIDS infeksiyasining salbiy oqibatlarga olib kelishi to'g'risida so'z bordi. Kasallikni kelib chiqishi, yuqish yo'llari va oldini olish choralari, anonim xona faoliyatlari haqida gapirildi. Savol-javoblardan so'ng AIDS infeksiyasi mavzusida videorolik namoyish etildi va sohaga oid eslatmalar tarqatildi.